Xabar berganimizdek yurtimiz bo'ylab futzal bo'yicha talabalar ligasi musobaqasi bo'lib o'tmoqda. Oliy o'quv yurti talabalari o'rtasida o'tayotgan turnir yakuniy bosqichga yetib keldi. Galdagi kun nimchorak final uchrashuvlari bo'lib o'tdi. Ushbu bosqichdagi o'yinlarga poytaxtimizdagi Toshkent Singapur menejmentni rivojlantirish instituti mezbonlik qildi. Tafsilotlar bilan muxbirimiz tanishtirib o'tadi. Oliy ta'lim muassasalari o'rtasida futzal bo'yicha o'tkazilayotgan talabalar ligasi musobaqalari qizg'in pallaga kirdi. Toshkent shahar bosqichi doirasida tashkil etilgan bellashuvlarda 50 ta oliy o'quv yurtlaridan 24 ta jamoa ikkinchi turga yetib keldi. 8 ta guruhga bo'lingan holda o'tayotgan bahslar qiziqarli onlarga boy o'tyapti. Ayni kunlarda nimchorak final o'yinlari davom etyapti. Musobaqaning navbatdagi kunida 4 ta uchrashuv o'tkazildi. Oliy liga jamoalari murabbiylari, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasining seleksioner murabbiylari, bolalar o'smirlar futbol bo'limi xodimlari va terma jamoa mutaxassislari kelib, yoshlar terma jamoalar mutaxassislari kelib, ko'rib borishdi. Hozir kungacha bir 10 taga yaqin bola oliygohlardan saralab olindi. Hali buni oxirida reja qilingan O'zbekiston futzal bo'yicha yoshlar terma jamoasi va talabalar o'rtasida saralangan terma jamoa o'rtasida bitta o'rtoqlik uchrashuvi o'tkazib, buni milliy terma jamoa, futzal bo'yicha milliy terma jamoa va yoshlar terma jamoasi murabbiylariga ko'rsatib berish rejalashtirilgan. Natijalarga to'xtaladigan bo'lsak, dastlab Toshkent davlat pedagogika universiteti talabalari Stars xalqaro universiteti bilan o'zaro raqobatga kirishdi. Unda hujumkor o'yin ko'rsatgan ikkinchi jamoa vakillari ustun kelishdi 1-6. Navbatdagi uchrashuv Toshkent xalqaro moliyaviy boshqaruv va texnologiyalar universiteti hamda O'zbekiston davlat san'at va madaniyat instituti vakillari o'rtasida kechdi. Ushbu qarama-qarshilik teng kurashlar ostida o'tdi. Asosiy vaqt 1-1 ko'rinishda yakun topdi. G'olib jamoa nomi esa penalti seriyasi orqali aniqlandi. Unda san'atkorlar 3-5 hisobida g'alabani rasmiylashtirishdi. Toshkent davlat transport va oriental universitetlari o'rtasidagi o'yin ham qiziqarli va murosasiz tarzda o'tdi. Ushbu bahsda transport universiteti talabalari o'z darvozalaridan 5 ta to'pni olib chiqib, raqib darvozasiga 3 ta to'p kiritishga muvaffaq bo'lishdi. Kunning so'nggi uchrashuvida Webster hamda Toshkent davlat texnika universiteti vakillari maydonga tushishdi. Ushbu o'yinda ham g'olib asosiy vaqtda emas, balki penaltilar seriyasida aniqlandi. Unda texnika universiteti talabalari 2-4 hisobida g'oliblikni qo'lga kiritishdi. Musobaqaning chorak final o'yinlari 1 aprel sanasida Toshkent moliya instituti sport majmuasida o'tkaziladi.